Assalomu alaykum. Assalomu alaykum YouTube ishqibozlari, qo'zi qo'chqor, chorva ixlosmandlari. Bugungilik videomiz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani shu Shohidon chorva bozorida olib boryapmiz, akalar. Qo'chqorlar legendasi kelibdi. Akamiz o'zi ham nomer 1 lardan olib kelibdilar. Narxlari ham qulay, bozor juda katta, sig'imi juda ko'p. Hop, 3 minglab mol, 5 mingdan ziyod qo'ylarni sig'diradi, akalar. Aka, qo'chqorlar narxi qanchadan? 3000 dollardan, ha, narxlari. Aka, ko'ring qo'chqorni. Haqiqiy zo'r ekan. Zot yo'nalishiga ta, aka. Narx qilishyaptimi? Nechi pul qilishyapti? 1,5 ming, 1400 dollardan narx qilishibdi bozorda akalarimiz. Akalar, tomosha qilib borasiz. Bu kunimiz seshanba kunga, hafta kuniga to'g'ri keladi. Lokatsiyalar o'ta qulay. Qo'qondan, Andijondan, Farg'onadan kelsangiz ham o'ta qulay lokatsiyalar. Lokatsiyani Telegram gruppamizga tashlab qo'yamiz, akalar. Tomosha qilib, layk bosib, поделиться bo'lib qo'yasiz, akalar. Bo'lmasa biz videolarimizni boshlab, bismillahir rohmanir rohim. Aka, nomerni aytib qo'ying, доставка посылка lari bormi? Kelishib qolinsa, доставка larni qilib beriladi. Nechi pulda? Nomeringizni ayting, aka. 94 lik 222 0905. Akalar, aloqa bemalol chiqaverasizlar. Akamiz 24 soat aloqadalar. Kelishilgan hali bormi davom buni? To'g'ri beraverasiz, ishqibozlarga Telegram gruppalardan tashlab, ha, lokatsiya 20 ta bor ekan, akalar. Ishqibozlar, zotga olinglar. Tomondagi qo'llarimizni ko'rsatamiz. Bu yerda ham o'ta sifatlari zo'rlari bor ekan. Aka, nechi puldan deyapsizlar bularni? Bozor bo'ylab kanalimizga mana yangi zo'rlarni olyapmiz. Tomosha qiling. Qanchadan qilyapti deyapsizlar, aka? Aka, mana shular bolalar, aka, 4 tish. Ana, 4 tish. Bo'yini qarang. Bo'yi 97 aka. Bo'yi 97, ha? To'rtta qulog'i 21 aka. Qulog'i 21 ekan. Xayri bor, aka. 1600 dollar xayr bor. Доставка larni qilib berasiz? Bor, Samarqandda. Samarqandda. Unga kelishilgan, xolos. Unaqa kelishiladi, ha? Rus aka. Sharpay liniya, liniyasi bor, aka. Sharpay liniya. Qulog'i 20. To'rttaga endi chiqdi, aka. Aha. Zot yo'nalish. 98 bo'yi, aka. Buni ham bo'yi 98, ha, o'zi bo'yi ko'rinib turibdi. 2000 dollarni xayri bor. Aka, bozor nechi pul qilyapti? Bozor, aka, hammasini so'rayapti. Hammasini bir yerga Bir so'rayapti. yerga so'rayapti. Toshkentda akalar so'rayapti. Nechi pul? 1300 dollardan so'rayapti. 1300 dollardan. Kelishilsa yetkazib beriladi, ha? Aka, yana davom bormi bulardan? Davomi bor uyda ham, aka. Mana buni qo'zi, aka, 95 plus bo'yi. Aha. Rangini qarang, akalar, zot haqiqiy toza narsa ekan. Ishqiboz bo'ladigan ekan. Limon, aka, liniyasi. Kastaklarni ko'ring. Tuyoqlar ham stakan tuyoq. Mana buni ham stakan. Bu ham qo'zi, aka. Bu ham qo'zi, ha? 90 plus. Limonli. Yakkalabga nechi puldan berasiz? Aka, yakkalabga ham so'raydiganlar bo'ladi-yu. Million so'rayapmiz, aka. Kelishamiz-da. Ha, bo'ldi. Telefon qilishsin, aloqa. Telefon nomerlaringizni aytib qo'ying. 94lik. 94lik. 977 977 11 16. 11 16. Har doim ishlab turadi. Telegramlar bor. Telegram bor, aka. Telegram bu nomerga telefon qilishsin, biz o'zimiz Telefon aloqa qilsa o'zingiz aloqaga chiqaverasiz. Akalar, telefon qiling. Shoshiling, yaxshisi kelibdi. Bunaqa qo'zilar har doim ham kelavermaydi. Biz videolarimizni davom etamiz, akalar. Bu yoqda sotilayotgan variantlari ham bor ekan. Aka, uzr, a. Qo'zi qo'chqorlar nechi puldan ekan? Qo'zimi bular, shishakka chiqardimi? Nechi puldan deyapsizlar, aka, bularni? Qirg'izistonmi? Qirg'iziston 9 million. 9 milliondan bir yerga. Ha, Savdo bo'lyaptimi? bo'lyapti. Qanchadan qilishyapti, aka? 8 atrofida. 8 milliondan. Aka, biz mana Bozor bo'ylab kanal ochganmizda, yangi kanalimiz. Biz yangimiz, xudo xolasa. Rivojlan. Mana shu 9 million. 8 million 900 ming. 8 million 9 millionga sotilibdi, mana baraka bo'ldi. Baraka bo'ldi. Buni aka oldilar. Qaysi aka oldi? Mana shu akamiz oldilar, Andijondan kelishibdi akalar. Kelaverasizlar. Lokatsiyasi o'ta qulay ya bozorda. Beshariqdan ekanlar akamiz. Aka nomerlar qoldirsalaring, mabodo davomi bo'lsa yana telefon qilishadi. Bor, bor, davom. Obunachilar kelishtirib berasiz lokatsiyalar tashlab. A? Bo'ldi, xolos. Nomeringizni aytingchi aka. 94lik. 94 152 152 85 52. 85 52. Akalar aloqaga chiqaverasizlar. Har doim bu akalarimizda qo'y serob bo'ladi, doim bo'ladi. Arashanlari serob. Arashanlar serob, zot yo'nalishi. Sovliqlardan ham qilib berilaveradi aloqa chiqsa. Sovliqlari ham bor ekan akalar mana bu tomonda. Qirg'izistondan o'tgan deyishyapti. Akalar aloqa keladi sovliqda. Kattalari endi kelar ekan akalar. Aloqa chiqasizlar, xudo xolasa qilib berishadi. Biz yana bir marta ma'lumot uchun aytib boramiz. Shohidon, To'raqo'rg'on tuman Shohidon bozoridan videolar syomkalarimizni olib boryapmiz. Akalar, qo'zilarni sovliqlariga o'tib kelyapmiz mana. Mana afg'onlardan kelibdi, afg'onlar. Aka, bu afg'onlar qanchadan bo'lyapti? Vallahi aka 1,5 ming aytyapmiz, xayri bor. 1,5 ming dollardan deyapsiz. Bo'g'oz. Qo'chqorlar qayniki? Qo'chqorlar ham bitta liniyami? Arashan. Arashanmi shu? Qo'zi bular. Ikkalasi. Ikkosi qo'zi, ha? Nechi puldan so'rayapsiz bularga? Aka 1800 ga 1600 aytyapti. 1800 ga 1600 deyilyapti ekan akalar. Aka nomerlar, videolar nomeringizni bersangiz qoldirib ketamiz aka. Agar ma'qul kelsa telefon qilishadi. 33li 043 043 71 71. 71 71 akalar. Xudo xohlasa ayrini qilib beramiz. Aloqa chiqarasizlar, xayrini qilib, dastlabki Samarqandgacha qilib berilaveradi, ha? Vodiy bo'ylab tekin. Vodiy bo'ylab Vodiy bo'ylab tekin. Bozor bo'ylab kanaldan chiqdim desalaring kelishtirib berishadi. Nima gap aka? Bo'ldi mana uloqchalardan ham olib beramiz. Bo'sh, Uloqchalarimiz qancha ekan aka? Ikkalasimi? 1 Ha. million 600. 1 million 600 ming so'm. Hamma bor. Zo'r uloqchalar ekan aka. Nomerni aytib qo'ying. 99lik. 99li 521 521 47 81. 47 ham aloqa chiqarasizlar akalar, kelishtirib beriladi. Akalar, biz qo'zi qo'chqorlarni yaxshilaridan olib berishga harakat qilamiz. Uka, bu sovliqlarmi bari yo qo'chqori ham bor ekan a? Bir dona qo'chqori bor aka. Aha. Qanchadan bu sovliqlar qo'chqor aralash? Sovliq ekan ko'pi devurik. Aka, bu sariqlar 9 milliondan narx aytyapmiz. Bo'g'ozmi bular? Uchovga 67 dan narx aytyapmiz aka. Bo'g'ozmi? Xudo xolasa bo'g'oz aka. Bo'g'oz garantiyalar ham beriladi. a? Shu aka ichida qo'chqor yurgan. Ichida qo'chqor yurgan. Qo'chqor yurgan, bag'i peshana. Bag'i peshanadan. Nechi puldan deyapsiz? Bir yerga. Optimga. 8,5 yana kelishtirib beramiz. 8,5 million so'mdan yana kelishtirib berishar ekan akalar. Aloqachi nomerni aytib qo'ying aka. Ishqibozlar telefon. Biz bozor bo'ylab kanalimiz yangi. Xudo xolasa telefon qilishadi. Bozor bo'ylabdan chiqdim deysa, Yana kelishtirib arzon qilib beramiz berasiz, aka. ha? Ancha ancha yutib beramiz. Nechi nomeringizni ayting? 97lik 97 li 632 632 48 48. 48 48. Akalar aloqaga chiqing. Doimo bu ukalarimizda qo'y bo'ladi albatta. Yaxshilaridan, ishonimlisidan qilib berishadi, lokatsiyalar berishadi. Dastlabkalari bor. Xudo xolasa biz mana qo'zi qo'chqorlarga o'tib kelyapmiz. Aka, bu qo'zilar qanchadan ekan? Aka, qo'zilar Tanlab olish 3 million 100 dan. Barini bir yerga olsa 3 milliondan kami bor qilib berasiz. Kamini qilib beraman 3 million. Bo'ldi aka. Bari qo'chqormi, sovliqmi? 7 ta qo'chqori bor, qolgan hammasi sovliq. 7 ta qo'chqor, bari sovliq. Bari sovliq. Kelishtirib berasiz. Mana bozor bo'ylab kanaldan chiqdim deyishsa, telefon qilib. Nomerlaringizni ayting aka. 94lik 94 908 908 19 19 ga 19 19 ga aloqaga chiqishaveradi. Aloqa, Telegram guruhi anaqalar bor. Lokatsiyani tashlab, kelib tepasida ham savdosini qilaveradi. dastlabki qaygacha qilib berasiz Dastlabki aka? Toshkentgacha bo'ladi aka. Toshkentgacha. Undan yog'i Oyog'i kelishdi. Kelishgan holatda ikkovlaringga qilib beriladi. Kelishamiz, xudo xolasa aloqa. Akalar aloqaga chiqing, aka puli yengil ekan. Laykni bosib, Laykni bosib. Bo'ldi, yana qo'yib bo'ldi. Bo'ldi mana. Bozor bo'ylab kanaliga obuna bo'ling. Layk bosing, xayrini qilib berishadi akalar. Akalar biz davom etamiz qo'ylarni video qilishda. Bu yerga ham yaxshisidan ketdi. Qo'zini boquvga tayyor variantdan ekan akalar. Boquvga tayyor, shunday yemga tashlab beradigan variantdan ekan. Kuzgacha to'ybob bo'ladi, xudo xolasa bu qo'chqorlar. Nech puldan ekan aka qo'chqorlar? Qanchadan? Qancha? Optimga 6,5 dan. Optimga 6,5 dan deyishyapti akalar. Barini bir yerga olsa 6 dan qilib berasizmi? Barini bir nechta beydi? 15 ta. 15 ta ekan. Barini bir yerga olsa 6 dan. Kelishtirib beriladi. Telefonda kelishtirib. Telefonda kelish aloqa chiqsa, nomerlar aytingchi. 93 93 806 60 66. 806 60 66. 60 66. Akalar aloqaga chiqinglar. Telegram gruppalar tashlab berishadi. Adreslargacha. Olaverasizlar akalar. Bu yerda ham juni qirq qilingan qo'zi qo'chqorlar bor ekan. Mana aka boquvga tayyor variantlari-yu. Qo'chqorni zo'rlari ekan. Aka nechi puldan ekan bular? 6 dan kami bor aka. Aka biz bozor bo'ylab kanaldan chiqayapmiz. Xudo xolasa agar telefon qilishsa bozor bo'ylabdan kelishtirib berasizmi? Beraman aka. 6,5 dan kami bor ha? 6 dan. 6 dan. 6 dan ekan kami bor. Men 6,5 dan вообще arzon ekan. Hamma 5,5 dan beraman. Hammasini olsa 5,5 dan qilib berar ekan. Mana hurmatli YouTube ishqibozlari, mana qo'chqor zo'ri. 5,5 million so'mdan. Вообще arzon. Bozor ham asli arzon bo'pti mana. Nomerlar ayting aka. 94 178 00 85. 94 178 178 00 85. 00 85. Aka aloqaga chiqinglar akalar. Qo'zi qo'chqorlar zo'ri aka mana 5,5 million so'mdan yana xayrini qilib berasiz, bozor bo'ylab tanishdim deysiz. Yana xayrini qilib berishar ekan akalar. Xudo xolasa, ha. Telegram nimalar bor, lokatsiyalar tashlab berishadi xudo xolasa. Akalar biz davom etamiz. Mana qo'zi qo'chqorlar zo'r aka, puli yengillari. Quromali ukamizdan, Quromali ukamizdan. Ukam? Salomatsiz, yaxshi. Charchamang. Gapga olingiz qo'yiladi. Zo'r ekan, ha? Nechi puldanmi ukam? Bularda aka 32 dan beryapmiz. 32 dan kami bor. Ha, 3200 dan sotilyapti. 3,5 kam bor deyapmiz. 3,5 kam bor, 3200 sotilyapti tanlab olishga. Ko'ring qo'zilarni. Haqiqiy boqadigan qo'zilar ekan. Bozor bo'ylab kanaliga obuna olib qo'ying akalar, xudo xolasa bundan da yaxshilarini chiqarib beramiz. Nomerni aytib qo'yasizmi? 93'lü aka. 93'lü 266 366 266 266 52 22. 52 22. Akalar aloqa chiqaverasizlar.